Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tababat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. Kitobning embriologiya va anatomiya bobiga keldik. O'tgan darslarimizda ilohiy tababat haqida so'z yuritdik. So'ngida bemorning yonida bo'lgan kishilarning ba'zi bir odoblari, ularga beriladigan tavsiyalar, umuman bemor ziyorati haqida 4 ta dars o'tdi oxirgi darslarimizdan. Mana bugun qarangki, o'sha zamonlarda Imom Suyuti rahimahulloh 15-asrlarda yashab o'tgan bo'lsalar, Ibn Sinodan va boshqa tib olimlaridan keltirgan manbalarida homila haqida, embriologiya fani bo'yicha va anatomiya, insonning tana tuzilishi bo'yicha bir qancha daqiq ma'lumotlarni manbalari bilan keltirgan ekanlar. Darhaqiqat, o'sha zamonlar ilm eng rivojlangan, gurkuragan zamonlar bo'lganligiga yana bir isbotdir. Umuman Qur'oni Karim, umuman Islom ushbu ilmlarga e'tiborli bo'lganini yana bir bor, demak, tasdig'ini ko'rmoqdamiz. Imom Suyuti ushbu bobni shunday boshlaydilar. Birodarlarimdan biri menga inson tuzilishi, anatomiyasi, qanday qilib a'zolarga ozuqaning yetib borishi haqida aytib berishni iltimos qildi, dedilar. Va men uning savollariga javob berdim. Alloh, demak, Allohga suyangan holatda quyidagilarni aytdim, dedilar. Imom Suyuti bu yerda Alloh taoloning so'zlarini keltirmoqdalar. Birinchi o'rinda Qur'oni Karimdan, demak, Mu'minun surasi 23-chi sura 12-16 oyatlarini keltirmoqdalar. Qasamki, batahqiq insonni loy sulolasidan yaratdik. So'ngra uni mustahkam qarorgohda nutfa qildik. So'ngra nutfadan alaqa yaratdik. Alaqadan chaynalgan go'sht yaratdik. Chaynalgan parcha go'shtdan suyak yaratdik. Bas, suyakka go'sht qopladik. So'ngra uni boshqa bir jonzot etib paydo qildik. Bas, yaratguvchilarning eng yaxshisi Alloh barakotli va buyukdir. So'ngra albatta sizlar bundan keyin ulguvchilardirsiz. So'ngra albatta sizlar qiyomat kuni qayta tiriltirilursiz. Mana shu oyatlar bilan yakunlanadi shu qismi. Bu oyatga bir sharh yoki bir tafsirlarini keltirish niyatimiz yo'q. Shunaqasi ham ko'p narsa ma'lum. Demak, imkon qadar tafsirlarda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratning yo boshqa tafsirlarda ma'nolarini ko'rishlaringiz mumkin. Imom Suyuti o'zlari bunga quyidagicha sharh keltiradilar. Shundan boshlaymiz. Iltimos qilamanki shu narsani e'tiborga olingizki, bu yerda Allohning so'zlari biz insonni mana shunday loy sulolasidan yaratdik degan iborasiga e'tibor qaratilmoqda. Bu yerdagi aynan odam atoning avlodi nazarda tutilgan, deydilar. Ya'ni insonni loy sulolasidan yaratdik deganda inson bolasini, umuman insoniyatni, bu yerda inson deganda bir kishi nazarda tutilsa-da aslida ko'plikda ham qo'llaniladi. Bu yerda barcha insonlarni mana shu loy essensiyasi odam atoni yaratgandek Alloh taolo o'z zotidan
odam atodan rozi bo'lsin, rahmati bo'lsin. Mana shu loydan butun insoniyatni yaratmoqda, yaratilgan deyilmoqda. Shuni aytilgan. Ibn Abbos aytadilar, bu yerda loy sulolasi, o'sha loy essensiyasi haqiqiy asl essensiyaga, sulolaga, ya'ni bu yerda ma'no sulola, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, bu yerda odam ato avlodi, bolalari, urug'i, butun urug' aymon nazarda tutilgan deyilgan. Ikrima shuni ta'kidlaydilarki, ushbu so'z suyuqlikka aytilgan. Insonning sulbi degan ma'noda. Bu yerda mana tomchi degan so'z kelmoqda. Demak, o'sha nutfa deyilganda arablar odatda bir o'sha paytda loyning bir bo'lagini aytishgan. Uning yaratuvchisi esa ana shu Alloh, ya'ni shu nutfani aralashtirib uni suyuq qildi. Ushbu essensiya yoki o'sha nutfa loydan paydo bo'ldi dedi. Ana shu narsa, o'sha nutfa go'yo odam atoning paydo bo'lishiga sabab bo'lgan, boshlanishi bo'lgan. Mana shunday, demak, sahobalarning ham fikr mulohazalari bu borada keltirilgan. Shuningdek, bu yerda inson degan so'z odam ato. Bu yerda demak, loy sulolasi yoki o'sha nutfa deyilganda barcha loy turlari, sulolalari nazarda tutilgan. Al-Kalbi shuni yana qo'shimcha qiladilarki, bu yerda nutfa deganda loydan chiqqan nutfa. Odam, demak, loy esa odam atodan bo'lgan. Alloh rahmatiga olsin. Demak, bu yerda shunday ma'no. Biroz murakkab deb ko'rinayotgan bo'lishi mumkin ba'zilarga. Ya'ni o'sha bir-biriga bog'liqligini ko'rsatmoqdaki, odam atoni o'zi loy sulolasidan bo'ldi va undagi nutfa ham xuddi shunday o'sha loydan bo'ldi demoqchi. Ya'ni o'sha biz ham, keyingi avlodlar ham, insonlar o'sha odam ato loydan bo'lgandan keyin butun uning avlodi ham o'sha loydan degan ma'no kelib chiqyapti. Alloh alam. So'ngra uni mustahkam qarorgohda nutfa qildik degan iborasi uni mustahkam bir ishonchli bir joyga qo'yilishi insonni yaxshi himoyalangan, bu yerda aynan bachadon nazarda tutilgan deyilmoqda. U yopiq va o'sha nutfaning to'liq yetilishi uchun eng ishonchli qarorgoh joy shu ma'noda. Davomida mana aytilmoqdaki, so'ngra nutfadan alaqa yaratdik. Bu yerda 40 kunlik bir muddat, yaratilishning ikkita bosqichi o'rtasidagi bir muddatdir. Ibn Mas'ud bu borada shunday deydilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u zot eng ishonchli zotlar, u zot eng ishonchli ma'lumotlarni beradilarki, shunday deganlar bizga, har qanday yaratilish 40 kunni oladi. Onaning qornida ham yetilish shuncha muddatni tashkil qiladi. Va bu yerdagi aloqa aynan shu hodisadir deyiladi. Mana Rasululloh alayhisolamning bu yerda hadislari bizni o'sha Qur'on oyatlarini yanada mukammal, to'liqroq, aniqroq tushunishimizga yordam beradi. Bu yerda o'sha Qur'oniylarga ham raddiyaki, faqat Qur'onning o'zi bilan anglab ketolmaymiz, balki mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlari
u zotdan tushungan sahobalar qanday tushungan bo'lsa bizlarga o'shani rivoyat qilib berishlari bilan biz oyatlarni yana ham demak to'liqroq anglamoqdamiz. Davomida aytilmoqdaki alaqadan chaynalgan go'sht yaratdik. O'sha go'sht bo'lagi mana shu bosqich demak kelmoqda. O'sha bosqichki go'sht bir yaratilishi. Shunda Alloh taolo farishtani yuboradi. Unga ruh solinadi. Va unga demak buyruq beriladi. Aynan mana shu bosqich hisoblanadi. Uning mana shu demak vazifasi 4 ta shartlarga ko'ra demak ochilgan, yozilgan, to'liqroq izoh berilgan. Bu narsalar uning rizqi, demak hayotining umrining uzunligi, amallari, baxtli yoki baxtsiz bo'lishligi. Mana shu narsalarni, demak, qadarda yozilgan narsalar mana shu muddatda bo'ladi deydi. Bu narsa Imom Buxoriy va Muslim hadislaridan olingan deb bunga demak shu narsa mana shu bosqichda tushuniladi deb keltirilmoqda. Tabiblar, shifokorlar bir to'xtamga kelishganki, demak homila avvalo o'sha boshlang'ich davri bachadonda o'tadi va bu muddat 40 kunni tashkil qiladi. Demak bunga tabiblar, shifokorlar ham iqror bo'lishgan deb keltirmoqdalar. O'sha zamonning o'zida o'sha dindagi kelgan narsalarni ilm o'sha vaqtning o'zida tasdiqlagan. Aynan o'sha muddatda, o'sha vaqtda erkaklik va ayollik elementlari ajratiladi. Ya'ni jins tafavut qilib boshlaydi. Ya'ni yoki o'sha erkak yoki ayol jinsida ekanligi shu muddatda ma'lum bo'lar ekan. Bu demak o'sha mizojga, aynan mizoj kuchi, quvvati va xususiyatlari bilan bog'liq deb keltirilmoqda. Mana qarangki, demak, bu yerda jinsning hosil bo'lishi ham o'sha mizojga qarab bo'ladi. Temperament deyishadi rus tilida, yoki bir xususiyatlariki, buni u ota-onadan qabul qilgan bo'ladi. Ota-onaning mizojining ustun kelishidan, demak, o'sha ilmiy tilda biz mana XY xromosomalar deymiz, o'sha demak bir-biriga qo'shilishida qaysi tomon g'olib bo'lishiga qarab erkaklik yoki ayollik elementlari paydo bo'lar ekan. Bunga shunday bir izoh keltirmoqdamiz. Ilmiy jihatdan ham bu narsa tasdiqlangan. Mana endi mana shu aloqa deb aytdik. Aloqa davridan so'ng xuddi quyqa qonga o'xshaydi. O'xshashligi aloqa deganda o'sha bir demak quyqa qon quyilib qolgan qon laxta qon deymiz. Mana shu laxta qonga o'xshashlik ham bor. Shu yerda endi izoh uchun aytamiz. Olimlar har bir zamonda bunga turli xil tafsir berishgan. Xuddi bir laxta qon sifatida keyinchalik buni juda o'sha zamonlarda o'xshashlik jihatidan zulukka o'xshatish bo'lgan shilliq qurtga yoki shunday bir hasharotning bir turiga keyinchalik ham taraqqiyot rivojlanish bo'lib aynan homilani paydo bo'lishida o'sha boshlang'ich bosqichida o'sha hosil bo'ladigan homilani boshlang'ich etapidagi shakli darhaqiqat o'sha zulukka o'xshashligi tasdiqlangan. Bu jihatdan yana so'zning aloqa so'zining juda shunga monand kelishi arab tilining juda serqirraligiga yana dalolat qiladi va bir qancha ma'nolarni anglatishi hammasi bir-biriga mos kelishini isbotlaydi. Mana bundan so'ng bir bo'lak go'sht deyilmoqda. Mana shu davrda demak kichkinagina bir to'qima
bir bo'lak to'qimani demek tariflaymiz. Bu to'qima aynan chillasi chiqqan o'sha 40 kunlikka yetilgan davrdan paydo bo'ladi deydilar. Demek o'sha nutfa 40 kunlik bo'lgandan so'ng u o'sha bir chaynalgan kichkina bir bo'lak go'shtga o'xshab qolar ekan. Nutfadan keyingi bosqichda mana shu davrda u harakatlana boshlaydi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytganlari dek, demek uning ruhi nafas olib boshlaydi. Mana shu davrdan boshlab. Barcha inson niyatning demek olimlari bütün dünya ulamoları ham aynan mana shu 4 oylik holatida unda ruh paydo bo'lishini tasdiqlashadi. Yani bir de aytishadi ki 4 oylik bo'lguncha unda ruhi bo'lmasligiga barchasi iqror. Barcha olimlar 4 oylik muddatgacha uning ruhi bo'lmasligiga iqror. Demek ruh o'sha 4 oyligidan paydo bo'ladi. Unga ruh kiritiladi. Shuni bilishlaringiz kerak bo'ladiki, urug' bu demek boshida sutli bir suyuqlik, xuddi ko'pirgan suvga o'xshaydi. Demek bir de aynen sperma nazarda tutulyapti. Shundan so'ng u demek qonga aylanadi va to'qimaga aylanadi. Shaklga kira boshlaydi so'ng va keyin harakatga keladi. Endi bu yerda o'sha boshida mana shunaqa ko'piksimon bo'lgan sutsimon bir suyuqlik edi, laxta qonga aylandi, to'qimaga aylandi, shaklga kirdi va harakatlana boshlandi. Mana shu narsani bilishimiz lozim bo'ladi deydi. Eng homiladorlikning qisqa muddati yani bola homila tirik qolishi uchun bu 182 kunni tashkil qiladi. Bu 26 hafta degani. Demek 26 haftalik homila yashab qolishga layoqatli. Tibbiy jihatdan 182 kunlik, 26 kun haftalik homila tug'ilsa, demek yashab qoladi. Mana shu narsani allaqachon mana o'sha zamonlarda bundan demek bu kitob yozilganiga 5 asrdan oshgan bo'lsa, balki bu fikrlar Ibn Sino'da olingan bo'lsa, boringki 10 asrlardan beri bizga mana ma'lum qilingan ekan. Hozirgi akusherlik ginekologiya rivojlanishi ham keyinchalik ulamolar o'zlarining fikrini aytishgan, lekin mana shu yerda 26 hafta kamida kerak bo'lar ekan homilani yetilishi uchun eng qisqa muddati. To'liq muddat esa 280 kunni tashkil qiladi. Bu 40 hafta. Mana o'sha paytda 40 hafta homiladorlik muddati to'liq muddati ekanligi aniqlangan va bu narsa yozib qolingan ekan. Demek darslarimizni qisqa qilishga harakat qilamiz. Demek o'quvchilarimizga malol kelmasligi uchun rag'bati, ishtiyoqi ko'p bo'lsa, takliflar bo'lsa yana uzaytirishimiz mumkin. Inshaalloh keyingi darsda mavzuni davomi bo'ladi. Erkaklik va ayollik suyuqliklari, keyinchalik shunga doir kelgan hadis va ma'lumotlar inshaalloh davom ettiramiz. Mana shu joyida demek ushbu darsimizni yakunlaymiz. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.